Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayxal suv kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Yunusobod tumani Islomobodda joylashgan 6 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Hovlida 2 bino tushgan, bittasi mana ko'rib turganingizdek, 3 o'rinli podval 1 va 2 qavat va hovlining etagida 1 qavatli imorat. Bu joyda 3 xonasi bor, alohida sanuzel bilan. Hozir video davomida bu joylarni ham ko'rsatamiz. Hovlini umumiy ko'rinishi, hovlida kattagina joy zelenoy zonaga qolgan, fontan o'rnatilgan, bisetka va letniy kuxnya bor. Bu joyda darvozaxona 4-5 ta mashina bemalol sig'adiganlik joyi bor. Avtomat darvoza o'rnatilgan. Bu joyda paradniy vход imoratga kirish uchun navbat tegida tapchan o'rnatilgan. Uyi sokul qismlari kapustadan kapustadan va kolonnali toza travertin toshdan ishlatilgan. Joyda bisetka o'rnatilgan. Betonki stol stulda. Va letniy kuxnya. Bu joydan uyga podval qismiga tushiladi. Imoratning ichidan ham tushsa bo'ladi. Bu pajarni bezapasimiz alohida qulayligi. Yana hovliga chiqish uchun podvaldan shu joyga qoldirilgan. Bu joyda oshxona joylashgan. Oshxonadan hovliga chiqish uchun eshigi bor. Endi imorat ichiga kiramiz. Bu joyda prifoshka. Bu yerda hojatxona joylashgan. Joyda hol. Va xonalarni joylash tartibi. Demak, bu joydan kirib keldik. Oldida zal. Bu yoq tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Ve doğru da oshxona. Videoni boshda hol tarafdan ko'rsatganimdek, bu joyda mana hovliga chiqish uchun alohida eshik qoldirilgan. Joyda sanuzel
tahorat olish uchun alohida sharoit yaratilgan. Va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Gardiyerobni. Va sanuzel joylashgan. Demek bu joyda zal, zalni razmeri uzunligi 8 metr ve enligi 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy 40 kvadrat metr. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan spalniya komnata, ikkita sanuzel va zal bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu ikinci qavatda joylashgan xonalarni ko'rinishi. Demak, bu joyda 3ta xona bor. Roditelskiy spalniya va oldida obshiy sanuzel. Ota-onalar uchun ajratilgan spalniya komnata. Bu joyda kichikroq xona kabinet uchun mo'ljallangan. Bu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi var. Bu joyda yana bitta xona alohida garderob uchun ajratilgan. Yana bitta kichikroq xona faqat oyoq kiyimlar uchun. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. E'tibor berishingiz mumkin. Tahorat uchun sharoit yaratilgan.
Bu joyda kichikroq hol. Yaxshi divan kreslolari. Va balkonga chiqish uchun alohida joy bor. Bu balkondan hovlini ko'rinish. İmoratni tomlari tigola bilan yopilgan. Ahamiyatli yechimlar mumkin. Sifatli mahsulot, sifatli qurilish mollaridan foydalanib yaxshi qurilgan imorat. Bu joyda yana bitta yotoqxona. Har birta spalniya komnatasi ichida alohida o'zini garderob uchun ajratilgan xonasi va sanuzeli mavjud. Koridor bo'ylab o'tganimizda yana ikkita xona bor. O'ng tarafda va chap tarafda. O'ng tarafda bolalar uchun ajratilgan xona. Va bu joyda yana bitta spalniya komnata. Shu xonaning ichida joylashgan sanuzel. To'r yarimga to'r razmerli kichik xona bo'ldi uchun ajratilgan. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta spalniya komnata bo'ldi. Endi uyi palovar qismiga tushamiz. Uyi palovar qismida turistik hammom, basen joylashgan, alohida dushi, alohida sanuzellari bilan. Uyi podval qismiga tushib kelamiz. Bu joyda demak, stol suv qo'yilgan, kichikroq dam olish joyi. Bu joyda barlay stoyka. Bu joyda 4 ga 4,5 razmerli xolodniy komnata. Ya'ni konservatsiya uchun. Uyi hamma xonalariga to'plik pol o'tkazilgan, ya'ni 3 qavat bo'lsa uchli etajda ham polnisti to'pli pol va alohida regulyatorlari bor. Mana mashi shkaf orqasida. Bu joyda yana bitta alohida joy ajratilgan dam olish uchun. Damashnik kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Podvalda bu qismida turetski hammom. Va basen. Basenning chuqurligi 1 metr 70 sm, uzunligi va enligi 5 metr. Joyda dushi, hojatxona va prochni.
Bu joydan hovliga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Bu xonada katelni joylashgan. 3 katel turibdi. Alohida rashidli bak va boiler. Podvol qismidan chiqdik hovliga va hovlining etagida tushgan bir qavatli imorat 3 xonasi bor alohida sanitariya bilan va shu joyga kiramiz. En chekkadagi xonadan boshlaymiz ko'rsatishga. Bu joyda oshxona joylashgan. Alohida atapitelni sistemasi bor, mana dux kontorni katol issiq suv bilan to'pli polligi. Bu joyda zal. Razmeri 5x3.5. Bu joyda общий санузел. Yani 2 xona var. Bu xonani xonadon egalari kladovka sifatida foydalanishadi. Shunga bu joyni ko'rsatmadim. Mana yana bitta xonani ko'rinish. Demak, bu joy Yunusobod tumani Zenitda joylashgan Islomobod mahallada 600 maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr. Hovlida 2 imorat tushgan, bittasi 3-4 yillik va hovlining etagida 1 qavatli imorat. Bu uyga qiziqqanlar 99-856-7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.